Joning sog' bo'lsin, aka. Mana shu beshta yutgan zo'r, mana полный tulari tulab yuborgan. Mana buni pulga olganman, aka. Mana 20dan ham yutgan. Bitta zo'r tomoni, aka, mana jo'ja, mana shunday tulab yuborgan. Nasib qilsa, aka, mana olib tulatib o'ynayman deganga, mana maza qilsalar, aka, mana qo'yib yubor yerga. Kilosi ham zo'r, aka. Mana xo'roz стойка si, o'zini holati ham, aka, mana formasi, hamma joyi, aka. Mana участкада turibdi, o'zini tulatyapti. Zo'rini tulatib o'ynayman deganga, mana, aka, mana shu xo'rozni hamma joyi, mana, aka, oyoqlarigacha bekamni ko'rsin. Bitta bu o'zimni tulatyapti turadi, aka. Ma'qul kelsa, olib maza qilib, mana ham o'ynagani, ham, aka, balalatgan.